Hurmatli kuzatuvchilar, bizni YouTube kanalimizda bundan oldin unaqa katta mashinalarni video obzori bo'lmagan. Kelinglar, sizlar bilan bugun biz FAV avtofurgonni ko'rib chiqamiz. Xo'sh, bu mashina haqiqiy pul topar hisoblanadi. Ya'ni bu avtomobil bilan siz og'ir yuklarni uzoq yo'llarga tashish uchun nima deydi? Zo'r pul topadigan mashina qilib ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni bu mashinani kelib ozgina xarakteristikalar bilan to'xtalib o'tamiz. Bu mashina Euro 5 standarti bilan Euro 5 standartiga javob beradigan dvigatel bilan jihozlangan hamda 260 ot kuchiga ega. Xo'p, mashinaning yoqilg'i turi esa dizel bo'ladi, ya'ni salarkada yuradi mashina, benzinda emas. Xo'p, mashinaning g'ildiraklarini ham ko'rsangiz bo'ladi. Mashinaning o'zida oldida bitta, orqasida ikkitadan qo'sh balondan bo'ladi, ya'ni orqa tarafda 4 ta, oldida bitta. Bu degani общий mashinada 10 ta g'ildirak, qo'shimchasiga yana bitta zapaskasi ham bo'ladi. Xo'p, avtomobilni yuk ortadigan joyi 9 metr uzunlikka ega bo'ladi. Hamda bu mashina kitobiy 18 tonna yukni bemalol ko'tara oladi. Albatta bizni o'zbek xalqimiz bunaqa avtomobillarni olib 18 tonnadan 100% bilaman ziyod yuklashadi. Shuning uchun ham masalan 1-2 yildan keyin bunaqa mashinalarni olgandan keyin muammolar kuzatilayotgan bo'lsa, o'zbeklar o'zini ayblashi menimcha to'g'riroq bo'ladi. Chunki bu mashinalar aslida 18 tonnaga mo'ljallangan. Endi bizni xalq iloji yo'q, ko'proq yuk yuklashadi. Ko'proq daromad qilgisi keladi. Mashinani kuchi boricha ishlatishadi. Xo'p, mashina ikkita mostlik bo'ladi. Hamda bu mashina bitta spalnelik, ya'ni oldi qismida bitta spalniga joy bor. Kelinglar mashinani mana shu yuk ortadigan joyini bir ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, bu avtomobilga rostdan ham juda ham ko'p yuk ketadi. Katta gabaritli yuklarni respublika aro yoki bo'lmasam davlatlar aro tashishga ham bunaqa furgonlar juda ham asqotadi. Xo'p, bu mashinaning yuklaydigan joyini, aynan mana shu yukxonasini gabariti bilan sizni tanishtirib o'taman. O'zi aslida 9 metr deganim sababi 9 metrga ko'pchilik endi o'rganib qolgan. Aslida bu yoqning uzunligini agar o'lchaydigan bo'lsangiz, 8,5 metr uzunligiga, 204 metr kengligiga hamda 2,5 metr balandligiga bo'ladi. Shunga qarab yuklarni hisob kitobini olib, yuklab uzoq yo'llarga chiqib ketsa bo'ladi. Avtomobilni kabinasiga, ya'ni haydovchi uchun yaratilgan sharoitlarni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu yerda mashinamizda multirul desak ham bo'ladi, ya'ni chap tarafida ham, o'ng tarafida ham multimedia boshqaruv uchun o'zining maxsus knopkalari bor. Hamda avtomobilda radio bor. Qo'shimchasiga albatta konditsioner pechkalari ham bo'ladi. Xo'p, mashinamiz korobkasi 8 ta pog'onali bo'ladi. Hamda mashinaning ruchniki, endi yuk mashinalariga bu odatiy hol. Agar yuk mashinalarining qanaqaligini ko'rmaganlar bo'lsa, mana ko'rsangiz bo'ladi, ruchnik shunda tortilib qo'yib yuboriladi. Hamda albatta bu mashinaning tormoz sistemasi bizni legkovoy mashinalarga o'xshab yog' orqali ishlamaydi, ya'ni vazdushniy bo'ladi. Har bitta tormoz bosgan paytimiz havo bilan qisadi hamda havoni chiqarib yuboradi. Masalan, mana eshitsangiz bo'ladi. Shunaqa tartibda ishlaydi. Xo'p, boy aytganimdek, bu mashinani
Mana shunaqa oldi qismida faqat bir kishi uchun yotoq joy mavjud, ya'ni bir spalnilik bo'ladi. Hamda bu yerda bitta yo'lovchi, mana bu o'rtadagi barni yotoq joy. Mana pastda turibdi. Tepangacha. Tepada. A bu 2 spalnilik ekanda. Ko'rmayman tepasini. 2 spalnilik ekanda. Boshida 1 spalnilik, 1 spalnilik. Aytib ketaveraymi adashibman deb. Men ko'rmay qolmanda, o'zi 2 spalnilik ekan. Xo'p, mashinaning kabinasi 1 spalnilik emas, 2 spalnilik ekan. Ya'ni men o'zim ham ko'rmay qolibman. Bu yerni patolog deb o'ylayman. Yana qarasam, bu yerda balandroq ekan, ya'ni tepada yana bitta odam, pastda yana bitta odam yotib ketish mumkin. Bu degani bu avtomobilda 2 kishi almashib-almashib haydasa ham mazza qilib yo'lda charchamasdan dam olib ketishadi. Mana bu o'rta qismidagi barni esa, ya'ni podstakanik, mayda-chuyda qo'yadigan joy shunda ko'tarsangiz, yana 3-chi odam sig'adigan qilib yana bitta sedan uchun joy ochiladi. Mana bu tarpetka qismiga qaraydigan bo'lsangiz, bu yog'i aquaprint qilingan, juda ham chiroyli qilib, ya'ni avtomobilga ozgina bo'lsa ham akkuratni vid berib turibdi. Mana bu ust qismi esa kojaga o'xshaydi, lekin aslida plastmassadan qilingan. Hamda avtomobilning maksimal tezligi tablosida 140 km/soatni ko'rsatib turibdi. Bu mashinani o'zi bilgan biladi, haydab ko'rganlar ham qanaqa mashinaligini juda ham yaxshi bilishadi. Yana bundan tashqari, hozirda bizda sotuvda mana shu mashinadan tashqari bizda tigachlarimiz bor. Hamda FAV emas, balki chakman avtofurgonlari kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qiling, biz iloji boricha chiroyli narx qilib berishga harakat qilamiz. Nima ham deymiz, agar sizga ham shunaqa yuk mashinalardan kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. China Motors'da qoling, China Motors xalq tanlovi.